Mana Lada Granta so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda oxiri Lada Granta avtomashinasi, eng Lada Priora so'ragan akalarimiz uchun maxsus 2013 yil dekabr oyi. Xo'p, mana bu tarafa ichkarida ko'rmagan kalon-kalonchalik, bu yoqdan ko'rsatib yuboryapman. Pioner. Xo'p, klientga eng kami qancha puli bor odam sizga qo'ng'iroq qilishsin? 3000 borlar qo'ng'iroq qilaversa bo'ladi. Va yana Lada Priora so'ragan akalarimizga Lada Priora 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Mana Tico so'ragan akalarimiz uchun do'stlar, mana Tico avtomashinasi 1999 yilda ishlab chiqarilgan. Va yana Tico so'raganlarga do'stlar, sariq rangdagi Tico avtomashinasi 2001 yilda ishlab chiqarilgan. Mana Lada Granta so'ragan obunachilarimiz uchun 2013 yilda oxiri Lada Granta avtomashinasi, eng oxirgi pozitsiyada avtomat korobka variantidan. Xo'p, balonlar holati yumshoq, balonlar taqilgan, balonlar yangilik turibdi, 1.6 motorda. Ну, propanmi, bu metanmi? Propan, propanda yuradi. Rullarga qaraganda, ну, hamma qulayliklar ega variantidan, короче, mana. Tashqi qismiga keladigan bo'lsak, mashinada tashqi qismida hech qanday o'zgartirishlar kiritilmagan. Ichki salon qismlarini ko'rsatamiz. Salonda mana eshik apshka qismlarini ko'rib turibsiz. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q. Bar o'rnatilmagan mana avtomat korobkalar ko'rinishi. Audio sistemalarimiz Pioner magnitofonlar o'rnatilgan. Yurgani 160 000 km tashkil etyapti. Salon ichki qismida boshqa qo'shimcha hech qanday o'zgartirishlar kiritilmagan mashinaga. Mana ko'rib turibmiz. Xo'p, o'ziga kelsak, shumkasiga keladigan bo'lsak, zavoddagi shumka bilan chiqadi Lada avtomashinalari. Bundan menimcha ko'pchilikni xabar bor. Orqa tarafi shuna ko'tariladi, ya'ni mexanikki qolganlari old taraflari oynalarini bo'lsa, birdaniga knopkada ko'tarib olishingiz mumkin. Yon qismidan ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Tozasidan kraskalari toza, bir qo'l minilgan mashina, hech qanday kamchiliklari yo'q deb ma'lumot berishyapti. Orqani bir ochib yuborasizmi? Orqasi ochildi. Bu bir qo'l mashinami aka? Bir qo'l mashina, kraskalari toza, bir qo'l, bagajlari kattalgan, normal. Xo'p, mana aka, tabletka propanda turibdi, choklarni ko'rib turibsizlar, hech qanday chirib qolgan joyi. Zapaskasi bor aka? Ha, yangi. Zapaskalar bor, zapaskalari ham berilar. Qayerda mashinasi bor aka? Denovda o'ziniki. Kraskasini toza dedi, Denovda o'ziniki. Variant barter bormi? Faqat naqdga. So'rayotganingiz 60 million, bermaganingiz 55 million. Ha, 55 million so'rayapsiz, bermaganingiz 48 dedingmi? 48 millionga bermay turibsiz. Bermagan narxingizga chiqib qolsa yana berasizmi? O'tsa berasiz demak. Undan ozroq o'tsa berishadi. Telefon raqamlaringiz 90 kodi bilan. 568 20-21 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Lada Priora so'ragan akalarimiz uchun maxsus 2013 yil dekabr oyi. Ya'ni 2013 yil oxiridan Lada Priora avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, javob hamma tarafiga deyapti. Kraskalari hamma tarafi top-toza. Motorlarga keladigan bo'lsak, ekonomichni variantdan 8 klapanlik motorlar deyapti. Egasini aytganiga mana ekan motor holatlarini ko'rib turibmiz. 8 klapanlik ikkinchi variantdan Sons motor. Rulda gidravlika. Ну, mashinaga o'zim javob beraman. Bir qo'l mashina deyshapti. Balonlarni ko'rib turibmiz. Yangigina ko'p turibdi balonlarimiz. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, polni shumka, polni shumka bo'lgan deyapti. Patologlarigacha eshik apshka qismlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q. Barlarimiz o'rnatilmagan, bu kichkinagina barchaga o'xshagan narsa bo'lgan. Audio sistemamiz Kenot magnitofonlar o'rnatilgan. Yurganini, yurgan qancha edi? Egasi qani edi? Egasi narxi degan, hozir kalta o'zidan ekan. Kalta o'zidan ekan, yurganini sirasi ko'ra olamiz. Hop. 64 000 km masofani bosib o'tgan, salonda boshqa o'zgartirishlar kiritilmagan mashina. Yaxshi. Polnisti shumka bo'lgan ekan rostdan ham. Shumkani ham eng yaxshisidan qilishgan ekan. Ana eshik orqa taraflari rushnoy ko'tarilib tushiriladi oynalari. Oh, kalonkalar qilinglar. Qo'shimcha ustitlari bilan birgalikda qo'yilgan ekan. Bu degani normalligini muzikani chiqarib beradi. Muzika sevuvchi obunachilarimiz uchun muzikani yaxshigina eshitaman, baqirtirib deganlarga mana orqa qismlaridan ko'rinishlari mashinani. Orqasi qanday ochiladi ekan? Orqasi yurdami? Yurda ochiladigan yo'q. Ochilmas ekan. Ichkaridami? Orqani ochib yuboringlar. Priorani o'tdi. Ochildimi? Ochildi mana.
Hop, mana? Bu taraf ichkarida ko'rmaganingizni kalon-kalonchalik bu yoqdan ko'rsatib yuboryapman. Pioner. Hop, gaz balonlar bor, metan, temir. Hop, choklarida hech qanday chirigan qismlar yo'q. Bu tarafidan ham bitta ko'rsatamiz, mana. Chok qismlarida birorta ham chirigan joyi yo'q. Yon qismidan ko'rsak mana. Kraskalar toza deyishyapti. Qayerda mashinasi edi bu aka? Denov 75. Narxi qancha dedingiz? Narxi? 5500 aytib tursiz. Bermaganingiz? 5200 ga bermagan. 5200 ga Variant barter kelishasizmi? Gaplashsa bo'laverar. Variantga eng kami qancha puli bor odam sizga qo'ng'iroq qilishsin? 3000 ga borlar qo'ng'iroq qilaversa bo'ladi. Telefon raqamingiz aka? 97 kodi bilan. 547 42 42 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Va yana Lada Priora so'ragan ekanlaringizga, Lada Priora 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rdik. Xo'p, motorlar haqida aytib o'tirmayman. Motorlar bo'yi ko'rsatib o'tdim bundan avvalgi Lada Priorada. Qarochi boshqa qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Balonlarga kelsak, balonlar o'rtacha sustenada turibdi, normal. Yon qismlardan birlanib ko'rsatib o'tamiz. Yon qismlaridan ko'rinishlari mashinaning. Ko'rinishidan normal menimcha kraskasi o'zinikiga o'xshab turibdi. Ichini bitta ko'rsataylik. Eshik yopishqa qismlarini mana ko'rib turibmiz. Yevro varianti. Yevro variantidan poligimiz bor. Chexol o'zinikimi yo qilinganmi? O'ziniki, chexol o'ziniki. Yurgani 60 ming dedingizmi? 90 ming. Yurgani 90 ming. Salon ichki qismida boshqa o'zgartirishlar yo'q. Vid registrator, mejikar boshqa narsalar yo'q. Audio sistema o'zinikimi nima u? Yo'q, qo'yilgan ekan, Pioner. Mana ye. Pioner magnitofonlar o'rnatilgan ekan. Bar bormi? Kichkinagina barcha ham bor. Kichkina zavodskiy barchasi ham bor. Xo'p, orqa qismini ko'rsak, shumkalarimiz bor polnosti. Orqa qismlar polni shumka bo'lingan orqada. Bu kalonkalarni ham o'zingiz o'rnatgansizmi yo o'zingiz o'rnatgansiz, ha? Kalonkalar o'zi o'rnatgan. Orqasini ham biroz ochoring. Yaxshi, orqasini hozir ochishdi. Orqani ochdi. Mana temir, metan, gaz balonlari bor. Orqada choklarida chirigan joylari yo'q. Mana choklarini ham ko'rdik hamajon. Hali so'ramadim, endi so'rayman yog'iga. Xo'p. Kraskasi qanday ekan buni aka? Petnolari bor. Petnolari bor. Artek boshqa joy toza. Udari yo'qmi hech qayerida? Udari yo'q. Qayerda mashinasi? Denovda o'ziniki. Motorda qanday kamchilik qanchalik yo'q? 1.6 motor kamchiligi yo'q hech qayerida. Hamma tarafi yaxshi. Narxi qancha aytdingiz? 45 ming. 45 aytib turibsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 38 ming. 38 ga bermadingiz. Bermagan narxingizga chiqib qolsa yana berasizmi? Endi gaplashamiz. Gaplashasiz, kelishsa bo'laveradi. Variantgacha? Varianti yo'q. Bartergacha bir ta mashinaga. Bartergacha bo'lsa gaplashsa bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 91 kodi bilan. 515 8705 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Savdoyizlar gazini versinaga. Mana xuddi mana shu Lada Priora avtomashinasi uchun kimgadir yoqmasa qo'ng'iroq qilib bog'lanasizlar akalar. Mana Tiko so'ragan akalarimiz uchun do'stlar, mana Tiko avtomashinasi 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishini ko'rib turibmiz, oq rangda. Xo'p, bu taraflaridan bu yon qismidan ko'rinishlari mana. Motorlariga keladigan bo'lsak, mana Tikoni motorlari mana. Nu rullari bundan gidravlikdan boshqa rullar. So'raymiz hozir egasidan. Bu rulli qanday gidravlikdan bularda? Prostami yo? Prostami. Prostami. Aha, rullar prosti bo'ladi ekan. Hop, balonlar normal sustenada turibdi. Mana ko'raveraylik ekan. Ha? Ichki salon bitta ko'rsatsangiz. Salon, salon. Mana. Eshik yopishqa qismlari. Ishlab kelibsiz-da. Polikchamiz bor nomiga. Chexollarimiz yo'q. Audio sistema qanaqa audio sistema? Yo'q, yaxshi emas. Yaxshi emas. Mayli. Ha, telefon. Telefondan sen bo'la. Muzika bormi? Bor-da aka, nima farqi bor, to'g'rimi? Aha. Bo'ldi, bo'ldi gap. Orqani ham ko'rdik, mana yon qismlarda. Dehqonlardan chang bosib turibdi mashinani. Agar olsa tursa yuvib. Nima sinaldi yapmiz aka? Borni ko'rsatyapmiz mana. Ko'rib turibsizmi? Yaxshi.
Yok sizlarni ko'rdik. Ha mana. Kraska qanday ekan aka bunda? Kraska yo'g'u oldi sizlar chiqarilgan, qilingan oldi. Ha, oldi. Men bu yerimi? Ha, shu bilan orqada eshikka bor hozir. Ha, mana bu yer ozroq bilintirdi, lekin mana shu yer bo'lsa kerak. Xo'p, kraskasi faqat mana shu yerga ozgina. Ha. Narxini qancha aytdingiz? Kelishamiz dedim. 19-20 atrofida bo'lsa beramiz. 19-20 atrofida bo'lsa berasiz. Variantgacha. Faqat naqdga, barterchi birorta mashinaga? Barter birorta mashinaga. Bor, bor. Bor. Bo'laveradi, kelishsa bo'laveradi. Qayer mashinasingiz? 9 Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Telefon raqamlaringiz? 99 99 kodi bilan 068 98 89 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Va yana Tico so'raganlarga do'stlar, sariq rangdagi Tico avtomashinasi 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rib turibmiz, motor holatlar ko'rinishi. Motorlar ko'rib turibmiz. Taksi qilaman deganlarga tayyor holatda taksiga. Balolar yumshoq. Normalli sustenada turibdi. Eshik afishka qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz bor, normalli. Audio sistemalarimizni ko'rib turibmiz. Yurgan 770 ming yozilgan ekan. Nima bilmadim, qanchalik to'g'ri? Qanchalik noto'g'ri? Shunkamiz yo'q. Bular albatta benzinda yuradi mashinalar. Ha, benzinda yurishda ishlab chiqarilgan u bular deydi-ku. Bitta qiziqchida. Shunaqa gaplar. Mana yon qismlaridan yana ko'rinishlari. Bu tarafidan ham bitta ko'rsataylik. Xo'p. Taksi qilish uchun sariqqa bo'yalgan. Ну, уже birorta bayagisi yo'qmi? Udar-pudari? Uyushmasi hali 1 yil 9 oy bor. Ha, uyushmaga a'zo bo'lgan 1 yil 9 oy bor. Ha, buni udari yo'qmi o'zi? Mana mana shu yerda. Mana shu yerda bo'lgan. Ha, bu yerda bo'lgan, hoziroq. Bo'lgan, mana shu yerda kraska bo'lgan. Ha, yaxshi, tushunadim. Qayerda mashinasi? Uzunda. Uzun tumanniki. Narxini qancha aytib tursiz? 19 deyapman. 19 aytib tursiz. Bermaganingiz bo'ldi? 16 ga bermadim. 16 ga beramiz. Variantgacha. Variantga 10 million bersa, qolganini kutib turasiz. 3-4 oygacha kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingizni ayting. 99 kodi bilan 429-47-90 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin akalar. Ukamga salom. Ukasiga salom aytyapti ekan akamiz mana.